Agar tavba qilsalar, men ularning habibiman. Agar tavba qilmasalar, men ularning tabibiman. Banda tavba qilmasa ham Alloh yuzi o'girmayapti, birodarlar. Tavba qilsangiz, Allohning do'stisiz. Tavba qilmasangiz, Allohning bemorisiz, ya'ni sizni Alloh davolaydi, baribir tashlab qo'ymaydi. Ularni gunoh va ayiblardan poklash uchun musibatlarga muftola qilaman, deyapti. Musulmon kishiga musibat kelganda gunoh va ayiblar to'kiladi, birodarlar. Har doim shuni unutmaylik. Mening huzurimda bitta yaxshilik 10 barobardir. Ziyoda ham qilib beraman. Gunoh esa 1 barobardir. Men bandamga onaning bolasiga bo'lgan mehribonligidan da mehribonroqman, dedi Alloh taolo. Onaning bolaga mehribonligini tasavvur qila olmaydi odam, chunki o'zi ona bo'la olmaydi hech qachon. Lekin shoirlar, adiblar uni ko'klarga ko'tarib e'tirof qiladi, ko'zlarga ko'tarib ta'rif qiladi. Alloh taolo har qanday bolasiga mehribon, onaning mehribonligidan da butun bandalariga mehribondir. Birodarlar, Alloh taolo bandalarini ajratmaydi. Ibodat qilganlarga mehribon u, gunoh qilganlarga mehribon emas deb tushunilmaydi. Gunoh qilib turib, gunohi ochilmayotganligi, boshiga birdan balo kelmayotganligining o'zi Alloh taoloning mehribonligidir. E'tibor qiling, nima dedi? Ularni gunoh va ayblardan poklash uchun musibatlarga mubtalo qilaman, deyapti Alloh taolo. Allohning mehribonligini qarangki, subhanalloh. Banda yo'lini yo'qotib qo'ydi. O'ziga kelmayapti. Zalolatga chuqurlashib ketyapti. Yoki bir mu'min adashdi. Yondagilar unga maslahat bermadi, sen to'g'ri yo'ldasan dedi. U adashuvda chuqurlashib ketyapti. Alloh taolo unga nima deyapti? Musibat beraman nimaga? Uning xatolarini o'chirish uchun deyapti. Unga imkon berish uchun deyapti. Kattaroq zalolatdan qutqarish uchun Alloh taolo uni to'xtatib qo'yadi, bir musibat berib. Shuning uchun musulmon odamga hamma narsa xayrli deyiladi. Hamma narsa musulmon odam uchun xayrli bo'ladi. Hamma narsa Alloh taolo tomonidan bo'lgan hech bir narsa musulmon odam uchun sharlik bo'lmaydi. Hamma narsa xayrli bo'ladi.